kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 80 test 0.015 mol natriy karbonat n molekula suv kristallogidrati tarkibida 1.53 ko'paytirilgan n avogadro dona proton mavjud bo'lsa n ning qiymatini toping kristalogidrat bu tarkibida suv saqlaydigan moddalar demak kristallogidratlar deb aytadi bu kristallogidrat tarkibidagi n qanaqadir butun sonda bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n va hokazo bo'lishi mumkin ho'p demak kristalogidratni nol butun nol o'n besh moylida nol butun nol o'n besh molida bir butun ellik uch ko'paytirilgan n avogadro n avogadro bu avogadro soni olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uch ya'ni bir mol moddada shuncha zarracha bo'ladi agar zarrachalarni bir butun ellik uchga ko'paytirsak bir moldan bir butun ellik uch martaga ko'p bo'lgan zarracha degani ya'ni buni 1.53 mol deb qabul qilsak bo'ladi 1.53 mol proton bor 0.015 molida Xo'p, shu kristal gidratni 1 molida qancha proton borligini hisoblaymiz bu proton bu yerdan 102 ta proton kelib chiqadi Demak, 102 mol proton bo'lish kerak 1 molida endi natriydagi protonlar va natriy karbonatdagi protonlarni ayirib tashlaymiz va suvdagi protonlarni no qolgan protonlarga bo'lamiz va nni topamiz ho'p natriy o'n uchinchi element natriy bu o'n birinchi element demak ikkiga ko'paytiramiz o'n birta proton bo'ladi plus oltinchi element uglerod va sakkizinchi element kislorod bu yerda natriy karbonatdagi protonlar kelib chiqadi yigirma ikki plyus olti yigirma sakkiz plyus yigirma to'rt ellik ikkita proton bor demak umumiy protonlar proton, proton, bir yuz ikkita qolgan ellikta proton suvda bo'lishi kerak demak bir yuz ikki minus ellik ikki bu yerdan ellik chiqadi qolgan ellikta proton suvda bo'lishi kerak suvdagi protonlarni hisoblaymiz vodorod demak birinchi element bitta proton bor lekin ikkita vodorod bor ikkita vodorodda ikkita proton bo'ladi va sakkizta kislorodda bu yerdan o'n chiqadi Ha, bir mol suvda o'nta proton bor demak ellikta proton bo'lsa agar bu besh mol suv degan besh mol suv degan demak n qiymati beshga teng bo'lishi kerak s javobni olamiz